Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Betkeyimiz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish tugmachasini bosib qo'ying va fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videomiz yoqsa like bosishni ham esingizdan chiqarmang. Xullas do'stlar, sizlarga video chiqaraman deb 2 kundan beri chiqara olmadim. Uzr so'rayman va shuni hozir chiqarishga qaror qilib, video olyapman. Ya'ni bir ayni nima deydi, xabarlar tarqaldi. Hisobdan pul chiqarib bo'lmaydi endi degan. Esingizda bo'lsa, oldinlari hisob to'ldirish va chiqarishda hech qanday muammolar bo'lmagan, o'zidan to'ldirib, o'zidan chiqarsa bo'ladigan holatda turgan, to'g'rimi? Va birdan o'zgarib qoldi. Nimaga? Aynan shu qonun uchun o'zgardi va hozirgi vaqtda ruchnoy bo'lib ketdi, ya'ni birovning kartasiga tashlaysiz va keyin sizni o'yin akkauntingizga tushadi avtomatik yoki ruchnoy kutib turishingiz kerak bo'ladi. To'g'rimi? Uju u muammo yechilgan bu kontrolda. Uju muammo yechilgan, uni chiqarib bo'lmaydi degan gap yo'q. Chiqarib bo'ladi bemalol. Tak, hisob to'ldirish va chiqarishda eng ishonchli botni ham ko'rsatib ketaman. Bu oldin Limon Pay, to'g'ri, Limon Pay bo'lgan, hozir Viking Pay bo'lgan. Bu kontrollarning barchasida bor, deyarli hammasida bor. Mana shu kontrollarning hammasida bor. Dexbit, Linebit, Bitwinner, Melbit, 888, Mostbet, Bet and You, Win-Win, Uzbek Betuz, Uzbek chiqargan mı bilmiyorum. Xullas şu kontrolda var, bonus bu, özün nimasi. Xullas startı bosishingiz bilan, o'sha startı bosishingiz bilan mana shu chiqadi. Mana bu yerda o'rgatilgan qanday hisob to'ldirish. Buni ham ko'rib chiqsangizlar bo'ladi, men hozirlarga ko'rsatib o'taman masalan. Bu yerda men hozir 3 ta 8 start kontorasini to'ldirmoqchiman, shunga bosamiz. Bu yerda yozyapti, qaysi kartadan tashlamoqchi bo'lsangiz, qaysi kartangizdan tashlamoq, o'zingizning kartangiz. Qaysi kartadan tashlamoqchi bo'lsangiz, shu kartaga bosasiz. Yozasiz, menda yozilgan avtomatik har kuni bo'ladi. Va o'yindagi ID raqamingiz, ID raqamingiz. Bir marta yozsangiz, mana shunda saqlanib qoladi. Buni ham bosamiz va minimal to'ldirish 30 ming so'm, maksimal esa 100 million so'mgacha. Biz 1,5 million to'ldiramiz. 1,5 million. Do'stlik. Va sizning ID'ingiz mana shuni berish, shunday, olish, shunday. Keyin bir nimasi bor, bu avtomatik to'ldirib beradi. Lekin bitta joyi bor, mana qaranglar. Pulim qachon keladi? Ungacha bot qoidalarini o'qing, faqat bot berilgan summani tashlang. Masalan, bu hozir to'shning 1,5 million tashlang deb aytmaydi. Bir oxirida raqamlari bo'ladi. Shu raqamlari bilan qo'shib tashlashingiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa avtomatik tushmaydi. To'g'ri, bitta xatolik bilan to'ldirib, xato tashab qo'ysangiz ham qo'yishingiz ham mumkin. Masalan, 1,5 million oxirida 10 tini bo'lishi mumkin. 10 so'm bo'lishi mumkin, 20, 70 so'm bo'lishi mumkin. O'shani yozmay tekst 1,5 million tashab qo'ysangiz, pulingiz avtomatik tushmaydi. Lekin menejerga yozsangiz, iloji boricha agar qo'ldan kelsa, mana bitta tasdiqlab bera olsangiz, o'zingizning tashaganligingizni isbotlab bera olsangiz, o'tkazib beradi. OK'ni bosamiz. Bir marta bosganda shunday narsa chiqadi, ogohlantirish bu. Keyin yana bir marta bosamiz. Mana shunday nimalar chiqadi. Mana ko'rsatilgan kartaga nima 80 so'm ortig'i bilan tashlaysiz. 1,5 1 ming. Qaruvchi bular hammasi tushadi. Mana shu 80 so'm ham tushadi. Prosta bot aktiv ishlash uchun shunaqa. To'lovni amalga oshirishni bosasiz. To'lovni amalga oshirishni bosasiz va sizga 9,5 minut vaqt beradi. Mana yerda mana tashlash o'tkaziladigan summa. Bu esa mana kartasi, mana shu kartaga tashlash kerak bo'ladi. Mana shuni kooperativsiz nusxalanadi. Tochni mana shunday mana bu 1,5 million 80 so'mmi shunaqa tashlaysiz. Va tashlaganingizdan keyin tashab o'tkazganingizdan keyin tasdiqlashni bosasiz. Men hozir tashab nima qilaman? Mana videoga qaytamiz keyin. Xullas do'stlar, shunday davom ettiramiz. Xo'p do'stlar, biz hozir 3 ta 8 kontorasidamiz va bunda promo kodimiz Stony 1. Ro'yxatda o'tirgan paytingiz promo kod degan joyga Stony 1 promo kodidan kirsangiz, sizga birinchi depozitingiz uchun 100% bonus taqdim etiladi. Aynan bu yo'ldan to'ldirish ham shart emas, o'zidan to'ldirsangiz ham bo'ladi.
O'zidan chiqarsanglar ham bo'ldi, lekin men hozir ishonchli bot ko'rsatdim. O'sha o'zida bor kontoradan to'ldirib, bemalol muammosiz chiqarib olsangiz bo'ladi va tez chiqarib beradi, unaqa ko'p kuttirmaydi. Xo'p, biz unga qaytamiz. Hisobimizda shunday summa bor, 1,5 million so'm pul bor. Ha, buni sizlar bilan birgalikda bu dedi nadoinda 2 barobar qilishga harakat qilamiz, ketdik. Tek bu tetanat o'ynadi. Bolshida ham, menshida ham bitta-bitta yutqizib olishimiz kerak bo'ladi va 7 ga garov qo'yamiz. Ketdik. Bolshiga bitta mag'lubiyat, uju omadsizlik. Bunga ham omadsizlik bittadi. Tek 100 mingdan bo'lsamiz o'rtaga 7 ga. Tek bittada yo'q. 100 000'ni yarımını koşup bora uğramız 100 000'nin üstüge. 150 000. Yok. 200 000. Cüdayım acaba. 2 milyon 200 000 son bu oldu. Ve son bana. Kaytaramız orkaya. Bolşi. Yetti. Yettimez. Omadsızlık gerek. Bize gel. Menşi çıkıp bir şey değil. Menşi bana. Acayip. Bunda ise bol çıkıp veriş gerek. 7-7 çıksa hesapka girmeydi. O mesleklik bu doğru, lakin hesapka girmeydi. Ama şimdi bol çıkıp veriş gerek. Tak. Daha 200 milyon başlayalım. Ah. Hesabımız 2 beraber buldu. 2 merte kaldık. 2 tez. Hesabımız normal bir summa oldu. Bitta kalamız yine. 3 marta qilamiz, 3 marta. Omadsizlik yaxshi. Omadsizlik. Yana 200 dan bo'lsamiz mayli. Bitta da bermaslik aniq edi, sababi o tez chiqib yerdan anaqada. Ikkinchisida ham yo'q. 300 ming. Oho. 350 mi? Malatsi. Bomba. Xullas hisobimiz nima desam bo'ladi? 3 million bo'lganda 2 barobar bo'ladi. 2 yarim barobar desa ham bo'ladi. 2 yarim barobar. Yana 500 ming bo'lganda, ya'ni 400 ming bo'lganda 100 ming so'm ekan bu. 2 yarim точно 2 yarim barobar bo'lgan bo'lardi. Salkam bo'ldi, nu foydadamiz, plusdamiz. Xullas do'stlar, nega 50 mingdan qo'shib bordim? Sabab birinchi garovimiz 100 ming so'm bo'ldi. Shu sababdan 100 ming yarimini qo'shib boraverdim. Xo'p do'stlar, videomizga yoqqan bo'lsa, like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. To'g'ri, boshidagi videoni, hozirgi videomizni boshida qilgan ishimni alohida qilib chiqarmoqchi edim. Bu alohida qilmadim. Pul çıkarıp alış bottan cüddeyem olsun. Pul çıkarıştı bostu ile özü kursatı bir kutu, ürgatı bir kutu. Ben çok kursatışım şart amaz. Bu kantorada 888 stars kantorada promokodumuza Stony1 ruhu tutukken paytiz. Promokod degen joyga Stony1 promokodunu kirseyiz. Sizge birinci depozitiz üçün 100% bonus takdim etiladi. Yangi kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz. Yangi kanalimizda 300 taga chiqsak, 300 taga chiqsak rozi kirish o'tkazib yuboramiz do'stlar. Dekabr oyida. Dekabr oyining 3dan 1 qismi o'tdi uji. Shunga harakatda bo'lsanglar, comment, like bosib tursanglar bo'ldi. Video avtomatik ko'tariladi va odam ham shunga qarab ko'tariladi. Shunday endi rozi kirish o'tkazib yuboramiz ekan. Так, siz Bitgames kanalda bo'ldingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.